Mana Aveo so'raganlarga akalar mana. Nexia 3'imiz. Nexia 3, Nexia 1lar so'raganlarga mana akalar, to'rtta ballonlari zo'r holatda ikkalasini ham. Bunimiz yili 20-yil akalar, 61 ming yurgan. Bunimiz mexanika 23-yil akalar, 63,5 ming yurgan. Kimga qiziq bo'lsa, bunimiz akalar 10 mingga qilib beramiz. 2900 dollarga kapitali chiqaradi. Anorga 2400 ga, 2200 ga ham chiqarib bera olamiz akalar, mana unimiz. 10 mingga qilib beramiz uni 23-yil. Ha, bunimiz akalar 20-yil avtomat korobka, 61 ming yurgan. 1800 ga chiqadi. 1800 ga ham chiqarib bera olamiz akalar, nariga qorasini. Bunimiz akalar 20-yil toza 9,5 mingga qilib beramiz. Bir kunga erta juma kuniga akalar. Bo'ldi. To'rtta ballonlar zo'r holatda. Kimga qiziq bo'lsa 9,5 mingga qilib beramiz. Buni kapitali 2700 ga chiqarib beramiz akalar. Anor 2000 ga ham chiqarib beramiz. 2200, 2000 ga, 2000 puli borlarga ham kelaveringlar akalar, 2000 ga ham chiqarib bera olamiz. Kimga qiziq bo'lsa akalar mana 9,5 mingga avtomat korobka 61 ming yurgan Aveo. Xo'p, bu Nexia birimiz akalar 98-yil. Motor korobkalari zo'r holatda, to'rtta ballonlari qish chiqaradi akalar. Rasto. Hop, 772 yuribdi akalar. Sons. Motorlari ham sons akalar. 1.5. Bunimiz erta bir kunga akalar 2000 dollarga qilib beramiz. Bunimiz yili 2006-yil. Otishmabdi bunimiz. Buni ham akalar start stop hamma yo'g'i navrotlari bor akalar. Bunimizni 3300 ga qilib beramiz erta bir kunga. 3300 ga qilib beramiz. Manzillar Andijon shahri, Piyozpay, Toshkentdan akalar. Ertaga kelaverasizlar akalar. Spark so'raganlar, mana yana Sparklarimiz. Xo'p, bu Damazimiz akalar 2008-yil. 2008-yil. Bunimiz akalar bir kun 2,5 mingga qilib beramiz. Most korobka, motorlarda hech qanaqa rasxoti yo'q, most ovozi yo'q akalar. Kanonkalarigacha bor. Motorlari rasxot qilmaydi akalar. Hadovoylari zo'r. Ertaga bir kunga 2,5 mingga qilib beramiz. 2008-yil Damazimiz bilan akalar. Ertaga shoshilib qolamiz, ertaga bir kunga, faqat juma kuniga akalar. Bunimiz 12-yil akalar. Xo'p, karis motor, to'rtta ballonlari zo'r holatda. Bunimiz otishmabdi. Ertaga bir kunga akalar 5000 ga generalnisini ichida qilib beramiz. Ertaga bir kunga akalar generalnisi ichida kela olasizlar. Bunimiz 15-yil akalar. Kimga qiziq bo'lsa, polniy shumka bo'lgan akalar. To'rtta ballonlari zo'r holatda. Polniy shumka bo'lgan. Bunimiz ertaga bir kunga 5900 ga generalnisini ichida qilib beramiz akalar. Shoshilib qolamiz akalar. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Manzillar Andijon shahri, Piyozpay, Toshkentdan akalar.